21 yildan beri iltimos qilaman bu gapni. Alloh shohid, men yetkazib qo'yaman. Amal qilmagan odamga ham Alloh shohid, amal qilganga ham Alloh shohid. Alloh shohid degandagi og'ir bilasizlar. Agar shundaygina kim pataha qilsa, shundaygina ta'ziya ochsa uyda hayit kuni. Hukumat 3 kun hayit degandagina beliga bog'lab, belvoq bog'lab, hayotida bog'lamagan belvoqlarni, hayotida kiymagan do'ppilarni olib, sandiqlardan olib, chakmonlarni kiyib olib, uyida pataha ochgan, ta'ziya ochgan odam bilib qo'ysin, o'ziga choq qazgan bo'ladi. O'ziga choq qazgan bo'ladi. Qudamidi, qarindoshimidi, betdan chiqib olib boshqa domlalardan portishga izlab, bo'larmikin, domla bunaqa devordi, anaqa devordi, manaqa devordi, chayna bilib qo'yinglar. Ro'zador holatda aytyapmiz. Alloh guvoh deyapmiz. Bo'ldi, yig'ishtiringlar. Hayit kuni bayram. Mabodo ta'ziya bo'lgan bo'lsa, o'sha kunga to'g'ri kelsa mashallah. O'sha kunga mabodo to'satdan bir o'lim holati bo'lib qolsa, unda 3 kun azob bor. 3 kun bor. Lekin qachondir o'lgan bo'lsalar, hayitliklari deb o'sha kuni aza ochib, shunga bel bog'lab, shunga yelkadosh bo'lib, o'sha azaga kirib, Qur'on o'qib o'shatda shunaqa aza qilgan odam diniga dushmanlik qilgan odam bo'ladi. Diniga dushmanlik qilgan odam bo'ladi. U yahudiylarni xursand qilgan bo'ladi. Bilib qo'ysin. Shu ish qilgan odam masjidda turib men aytib qo'yapman. Atiniga Allohning guvohligini aytib qo'yapman. Ro'zador holatda aytib qo'yapman. Lekin har qancha patahangiz bo'lsa, ko'ngil olish bo'lsa, bir kun oldin Arafa kuni boring, boshqa kuni boring, ko'ngil oling. Lekin hayitmi? Hayit bayram bo'lsin. O'sha aza egalari ham bayram qilsin. Mabodo kim kelsa hayitlik qilib kirsin, u darvoza ochib, uni hayitlik qilib ta'ziya unaqa ochmasin. Kirsin, hayit bilan tabriklab, yaxshi o'tiribsizlarmi deb bayram bilan tabriklasin. Qur'on xonlik qilmasin u yerda. Tilovat qilmasin yetta. U kuni bayrammi? Bayram bilan tabriklab kiring yetta. Musulmon bo'ladigan bo'lsangiz, mu'min bo'ladigan bo'lsangiz, bo'ldi yig'ishtiringlik. 70 yil o'tdi mustabid davrlari. Kim qandoq qabul qilsa qabul qilsin. Musulmon odam, xolis odam buni to'g'ri qabul qiladi. Allohni va oxiratni umidini bor odam to'g'ri qabul qiladi. Endi to'xtaylik. O'zbekiston musulmonlari idorasi to'xtovsiz aytib yotibdi. Hukumat aytib yotibdi. Televideniya aytib yotibdi, matbuot aytib yotibdi, prezident aytayaptilar. Endi bo'ldi, to'xtatish kerakdi. Domlalar aytayapti. Bundan ortiq yana qanday qilib aytish kerak? Alloh aytganini qilmasak, biz kim bo'lamiz? Alloh buyurganini qilmasak, biz kim bo'lamiz? Alloh qaytargandan qaytmasak, biz kim bo'lamiz? Yahudiy bo'ladi. Boshqa narsa emas.